Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan AQB kompaniyasini Zikring Jut 3 modelini yoqilishidan boshlab ishlatilishigacha obzorini qilib beramiz. Bu tasbih hozirgi kunda ikki xil rangda mavjud, ko'rishingiz mumkin. Qora va seri rangda. Xo'p, qorasini ochib ko'ramiz. Ochganingizda ichida uchta tabrik chiqadi va bu yerda tasbih o'zi. Juda ham ko'rinishi chiroyli, ekranlari katta bo'ladi va maxsus keys. Bu keys orqali tasbihni zaryadka qilasizlar. Keysda yaxshi tarafi bu yoqda indikator ham bor, ya'ni keysni o'zini ham zaryadkasini qancha qolganini bilib tursangiz bo'ladi. Xo'p, endi ichini ochamiz. Ichida xuddi shunaqa razmer almashtirish uchun moslama chiqadi va bu joyda razmerlar hammasi temir bo'ladi va keys zaryadka qilish uchun maxsus Type-C port. Uzuk xarid qilganingizdan keyin buni programmasini ko'chirib olasizlar. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda AQB Live degan skaner turibdi. Aynan shu QR kod orqali telefoningiz kamerasiga olib kelasiz va bemalol programmani ko'chirib olishingiz mumkin. Programma ham ikki xil ko'rinishda, ham Android uchun ham bor va iOS uchun ham mavjud. Ko'rishingiz mumkin, bu Android uchun, bu iOS uchun. Kirib ko'chirib olasizlar. Programmani ulagandan keyin past tarafdagi 3-knopkani bosasizlar va bu yerda ko'rishingiz mumkin plus belgisi bor. Uni bosgandan keyin sizda skaner orqali yoki Bluetooth orqali ulagan degan narsa chiqadi. Sizlar albatta Bluetooth bosasizlar va bu yerda ulamoqchi bo'lgan modellar chiqib keladi. Eng oson tarafi aynan mana shu modelda ekran chetini bosagan bo'lsangiz Bluetooth nomi ko'rinib turadi. Masalan uchun SB27. Bosgandan keyin tasbih avtomatik ravishda telefonga ulanadi. Mana ko'rishingiz mumkin, telefonga ulandi. Bu yerda versiya yangilangin deyapti. Versiya yangilab qo'yamiz va shunda tasbih yana ham rivojlanadi. Mana ko'rishingiz mumkin, yangilanayotgan paytda ham tasbihda ham o'zgarish bo'lyapti. Tasbihni telefonga ulagandan keyin ko'rishingiz mumkin, bu yerda kunlik tasbihlar bor. Bundan tashqari 9 xil tasbih bor. Yaxshi tarafi aynan xuddi shu modelda chet sensor bo'ladi va siz 9 xil tasbihni bir-biriga ajratmasdan aytsangiz bo'ladi. Yana bitta yaxshi tarafi programma ulagandan keyin ko'rishingiz mumkin, bu yerda nastroyka bo'limi bor. Kirasizlar va aytmoqchi bo'lgan tasbihlarni bu yoqqa belgilab qo'yasizlar. Misol uchun alhamdulillah. Va tasbih aynan shunga asoslanib oladi. Bu yerda shu tasbih yozgan joyi bosgan bo'lsangiz, tasbih ekranda ham aynan shu so'z ko'rinib turadi. Ya'ni sizlar aynan birinchi tasbihda qaysi duoni aytishingiz ko'rinib turadi. Va bu yerda sizlar keyingisi 100 ta va xohlagan sonida vibratsiya bersin desanglar, aynan shu vibratsiya bergan sonni ham belgilab qo'ysangiz bo'ladi. 9 xil zikrdan tashqari sizlar bu yerda yaxshi tarafi kunlik kaloriya va qadamlarni sanab borishingiz bo'ladi. Hattoki oylikni ham tasbih hisoblab boradi. Va screen flip degan joyi bor. Ya'ni bu joyi sizni tasbihni ishlatishingizga qarab tasbihni yo'nalishi o'zgaradi. Misol uchun bir xilla bunaqa ishlatish yaxshi ko'rsa, bir xilla teskari ishlatish yaxshi ko'radi. O'zingizga to'g'rilab, bemalol tasbih to'g'rilasanglar bo'ladi. Bundan tashqari tasbihni vibratsiya orqali topsa bo'ladi. Yo'qotib qo'ysanglar, juda ham yaxshi vibratsiya orqali tasbih qayerdan topsanglar bo'ladi. Va eng yaxshi tarafi tasbih reminder degan joyi bor. Sizga tasbih har belgilangan vaqtingizda zikrlarni eslatib boradi. Misol uchun 9 dan soat 7 gacha menga har 5 minut orasida zikrlarni eslatib borgin desanglar, tasbih har 5 minutda sizlarga zikrlarni eslatib turadi. Yana bitta tasbih juda ham zo'r tarafi bor. Tasbihni telefonga ulagandan keyin albatta sizlar telefondan, tasbih o'zidan qiblani topsanglar bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Qiblani juda ham aniq ko'rsatadi. Va bu yerda sizlarning kaloriya qadamlaringizni hisoblab boradi. Ekranning ikkita chet sensor bo'lgani uchun ham ishlatish juda ham qulay va bosilishlari ham juda ham zo'r. Bu yangi chiqqan model bo'lib, hozirgi kunda sotuvda juda ham aktiv va juda ham yaxshi sotilyapti. Va eng asosiy joyi, agar siz tasbihni kimgadir hadya qilmoqchi bo'lsangiz, albatta nastroykaga kirib turib, unbind degan joyga bosib, tasbihni telefondan o'zib qo'yishingiz kerak. Yoki hadya qilgan odamingizlar bu tasbihni ishlata olmaydi. Ushbu uzukni xarid qilish uchun quyidagi link orqali ro'yxatdan o'ting.